Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Mana Buxoroga tog'amizga mototsikl. Mana shu mototsiklimiz ma'qul keluvdi. Tog'amga yana yetkazib berdik. Tog'a, qalay, xizmatlarimizdan ma'qulmisiz? Rahmat xizmatlaringiz uchun. Orzu qilgan mototsiklim mana shu edi. Mana oldim. Man sizlardan juda ham xursand. Doim ana shunday sog' bo'linglar. Ishlaringiz yana rivojlansin. Sizlar ham tinch bo'linglar, biz ham tinch bo'laylik. Ana shunday yaxshi kunlarga minaylik shuni. Rahmat kelganingiz uchun. Shuncha yo'l bosib ketibsizlar, rahmat sizlarga. Ya, bo'ldi, bizda xizmatlarimiz, xudo xohlasa, mana shu klient qo'ligacha beramiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga aloqaga chiqishlari mumkin. Yaxshi mototsikl, niyat qilganlar, oling. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Mana Buxoroga tog'amizga Nima ham qilaylik. Mototsikl. Mana shu mototsiklimiz ma'qul keluvdi. Tog'amga yana yetkazib berdik. Tog'a, qalay, xizmatlarimizdan ma'qulmisiz? Rahmat xizmatlaringiz uchun. Orzu qilgan mototsiklim mana shu edi. Mana oldim. Man sizlardan juda ham xursand. Doim ana shunday sog' bo'linglar. Ishlaringiz yana rivojlansin. Sizlar ham tinch bo'linglar, biz ham tinch bo'laylik. Ana shunday yaxshi kunlarga minaylik shuni. Rahmat kelganingiz uchun. Shuncha yo'l bosib ketibsizlar, rahmat sizlarga. Ya, bo'ldi, bizda xizmatlarimiz, xudo xohlasa, mana shu klient qo'ligacha beramiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga aloqaga chiqishlari mumkin. Yaxshi mototsikl, niyat qilganlar, oling. Rahmat.